bu uyga qilingan mehr qilingan ishlarni o'zinglar bitta ko'rib baholab o'tmasanglar bo'lmaydi bir qavatli proyekt bilasizlar hovli agar pozvolat qilsa bir qavatli zdaniya ham juda chiroyli tushadi hozir man sizlarga kiraverishdan boshlab video obzorini qilib beraman bu hovlimiz o'n ikki sotixli hovli bir qavat mana ma shunaqasiga угловойda joylashgan o'rtada kiraverish bu yerda vxodnoy eshigimiz keyin shundoq yonimizda bo'lsa bu yerda входной ikkita avtomatik darvozamiz o'rnatilgan ko'rayotganinglardek bemalol ikkita katta katta moshina yonma yon sig'adi bu joyimizga navesimizni tagiga ikkita mashina qo'ysa bo'ladi undan tashqari hovlimizni naryo burchagida ham moshina kirish uchun sharoitlarimiz qoldirilgan shundoq eshikdan kirishimiz bilan bu yon tarafda dizaynerskiy mana landshaftni dizayn qilingan bu yon tarafimizda ham chiroyli yashil maydon keyin bu yon tarafimizda bo'lsa navesli yozda o'tiradigan tapchanimiz qilingan mana magnoliyani ham qaranglar kattaligini juda katta daraxt bo'lib ketgan bu magnoliyamiz bunaqa magnoliyamizdan bu yon tarafda yana bitta shunaqa kattasi bor keyin bu yon tarafda bo'lsa yozgi oshxonamiz moyka gaz plita ikkita katta o'choq qozonlarimiz qilingan va bu yana aytib o'tganimizdek yana bitta mashina qo'yish uchun avtomatik bu yerda darvozamiz o'rnatilgan keyin uyimizni электрический hamma shitlari mana shu joyimizda o'rnatilgan o'zini stabilizatorlarigacha qo'yilgan tashqari tarafimiz uchun санузел va shundoq санузелmizni yonida bo'lsa o'zini prachkasi joylashgan agar sizga bir qavatli bino kamlik qiladigan bo'lsa hovlimizni bu mana shu yon tarafimizda yana mana ma shunaqa yetarli katta zonamiz bor bu yerda ko'rib ko'rayotganinglardek yashil maydon qilingan va bu yerda chiroyli mana ma shunaqa archalarimiz ekilgan mana mana bu devorimizni orqasi ham shundoq ko'cha fasadlarimiz bo'lsa to'liq travertinni toshidan qilingan mana mana shu stoykаlarimizgacha fasadlarimiz to'liq travertin toshidan bo'lgan xonadon o'zligi uchun qurilgan bilasizlar odam sotish uchun emas o'zi uchun qurayotganda hamma narsani sifatlilaridan foydalanadi endi hozir man sizlarga planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman binoyimiz 500 kvadrat bir qavatli bino tegida bitta katta podvalimiz bor bu kiravurish vхоdноy eshigimizni o'rtada hovlimizni o'rtasida паноramный oynali qilingan va kirishimiz bilan o'ng qo'l chap qo'limizda вstroнный mebelimiz qo'yilgan ya'ni kirganda kiyimlarni yechib ilib qo'yish uchun juda qulay va xonadonimizga kirib kelishimiz bilan o'rtada bitta mana ma shunaqa katta xolimiz joylashgan divanniy mana mana shunaqa ugologimiz qilingan bu yon tarafda bo'lsa ko'rayotganingizdek televizorni burchagimiz qilingan tелевизorniy burchagimizni atrofi mana shunaqa polochni qilingan albatta qilingan ishni qilingan remontni birdan o'ngacha baholab ketishni unutmanglar shunda xonadonimizga ge, kirib kelishimiz bilan chap qo'limizdagi xona bu bitta katta zalimiz neoklassika klassika stilida bitgan ko'rayotganinglazdek mana mana shunaqa noodatiy bu yon tarafda podsvetkalarimiz qilingan katta stol stul qilingan bu joyimizda ko'ryotganinglardek o'n olti kishilik mana shunaqa katta stol stul zonamiz bu yerda tepada katta o'zini stiliga ya'ni dizayniga moskeib lyustralarimiz ham ilingan keyingi xonamiz zalimizdan keyingi xona bu ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz shundoq kirib kelishimiz bilan o'zini oynali встроный shkafi qilingan va o'ng qo'limizda bo'lsa bu yotoqxonamiz ranglarni o'zinglar albatta baholab o'tishni unutmanglar Nejni ranglar tanlangan umuman ko'zni charchatadigan hech narsa yo'q krovatimizni tepasi yumshoq mebel qilingan atrofida mana mana shunaqa podsvetkalarimiz va bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzeli joylashgan санузелz ham yani shu darajada kattaki o'zini ichida dush kabinasi va bu yon tarafimizda bo'lsa o'zini jakuzilari qo'yilgan Ko'rayotganingizdek, joy yana bemalol buldan tashqari bu ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bo'ldi keyingi yotoqxonamiz bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan o'g'il bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yerda ham o'zini hamma jihozlari qo'yilgan keyin bu xonamizni bo'lsa o'zini ichida санузел joylashgan bu xonamizdan o'tishimiz bilan keyin qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizni ham shundoq kiraverishida o'ng qo'limizda bu yerda mebel chap qo'limizda bo'lsa общий bu yoqda санузел joylashgan va bu xonamizda ham qiz bolalar uchun moslab ranglari tanlab qiz bolalar uchun mebellarimiz jihozlari qo'yilgan bu bo'lsa yana bitta ya'ni ikkinchi ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz katta ko'ravotganinglardek mana shunaqa spalni, bu yerda o'zini mana mana shunaqa dizaynerskiy radiatorlari qo'yilgan va bu yerda orqa ho'limizga chiqish uchun eshiklarimizni qoldirib ketilgan va bu ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bo'lgani uchun bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzeli, bu sanuzelimiz ham xuddi shunaqa o'zini bu yerda vannasi vannani shundoq bu yon tarafida bo'lsa dush kabinasi qilingan va bu yon санузел bu ro'parasida bo'lsa o'zini гардеrобный xonasi joylashgan bitta bu yerda katta garderobniй xonasi qilingan teлевизорнiy zonamizni tepasi atrofi mebelniy qilingan va bu yoqda ham xuddi shunaqa krovatimizni tepasi mebelniy qilingan o'shanga moslab eshiklarimiz qilingan ya'ni eshikni yopib qo'ysa bilinmaydi ko'rayotganinglardek dizaynerni qilgan ishini qilgan mehnatini albatta baholab o'tishni unutmanglar kamentariyada keyin yana bitta bu yerda малый зал joylashgan uyimizda ikkita zal bo'lyapti bittasi katta zal bittasi bo'lsa maliy bitta zalimiz buyo tarafimizda joylashgan bu zalimizda ham o'zini mana mana shunaqa dizaynerskiy bu yerda radiatorlari va har bitta xonamizda bo'lsa o'zini конditsionerlari ilingan va uyimizdagi bu qishki oshxonamiz qishki oshxonamizga ham mana mana shu navesi darvoza xonamiz tarafdan kirsa bo'ladi ham uyimizni ichidan kirsa bo'ladi va oshxonamizni kattaligini o'zinglar bitta ko'rib baholab o'tib ketasizlar bu yerda hamma mebel texnikalarimiz qo'yilgan ko'rib ko'ravotganinglardek mana hamma bu yerda jihozlarimiz ovqat tayyorlash uchun bu burchagimiz bo'lsa bu yon burchagimizda bemalol ovqatlanib o'tiradigan sharoitlarimiz bor ya'ni joy shu darajada yetarliki bir yo tarafga stol stul qo'yib bir yo tarafga bemalol divanni zona qilib foydalansanglar bo'ladi uyimizani podval qismi podvalga shunday tushishimiz bilan mana mana shunaqa втроны bu yerda гардеробный шкафmiz qilingan va xonalarga bo'linmagan bitta katta zona bu joyimiz hozir kak детская игровая ploщадкka bo'lib foydalanilyapti misol uchun sport zal qilaman desangiz bemalol qilsangiz bo'ladi kinoteatr qilaman desangiz ham bemalol kinoteatr qilib ham foydalansangiz bo'ladi bu yon tarafda hоlодный komnatamiz joylashgan keyingi xonamiz bo'lsa bu yana podvalimizda bitta katta prachkamiz joylashgan va a, shunda prachkamizni yonida bu ko'chadan tusharish eshigimiz podvalimizga ham ko'chadan ham uy ichidan tushsa bo'ladi oxirgi xonamiz bo'lsa bu сerdsцa дома ya'ni uyimizni yuragi ya'ni mana shu butun besh yuz kvadratli binoni isitadigan tizimlar turadigan xonamiz olmazor tumani ohum mahallasida 12 ikki sotixli hovli uglovoyda joylashgan bir qavatli bino 500 kvadrat binoyimizni uh, umumiy maydoni sotilyapti Biz reklama qilib berdik joyi egalaridan mana telefon nomerlarni yozib qoldiraman ya'ni videoni opisaniyasida bemalol bizani nomimizdan o'tib murojaat qilaverasizlar o'tayotgan kuninglar xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan real Estate stat